Fransiyaning Marsel shahri aholisi kuchli yomg'ir oqibatida yuzaga kelgan toshqinlardan keyin vayronalarni tozalamoqda va tartibni o'rnatmoqda. Bir necha soat davomida bu yerga taxminan 3 oylik yog'ingarchilik tushdi deb xabar beradi Mateo Fransiya xizmati. Ba'zi ta'lim muassasalarida mavjud vaziyat tufayli darslar bekor qilindi, shahar aholisiga uylarni tark etmaslik tavsiya qilindi. Men uyg'onib velosiped haydashni xohladim, lekin qarasam ko'chada taxminan 70 santimetr suv bor edi deydi mana bu erkak. Bugun ertalab hamma axlat yig'ilib suv va quvur kanallari yoniga tashlandi deydi mahalliy aholi. Ba'zi joylarda suv sathi odamlarning beligacha yetib borgan. Qutqaruv xizmati xodimlari jabrlanganlarga yordamga kelgan. Hammasi bo'lib Bushturon bo'limida tabiiy ofatga qarshi kurashga 200 ga yaqin qutqaruvchilar jalb qilingan. Vaziyat yanada murakkablashdi. Axir axlat yig'uvchilar davlat xizmatida islohotlar o'tkazilgani sababli so'nggi haftalarda Marselda ish tashlash o'tkazgan edi. Ko'chalarda juda ko'p chiqindilar to'plangan. Ulardan ba'zilari suv oqimlari bilan dengizga olib ketilgan. Yevropa dorilar agentligi 18 yoshdan oshgan bemorlar uchun kuchaytiruvchi deb nomlangan 3-chi emlash dozasini qo'llashni ma'qulladi. Ular shuningdek 2-chi emlashdan kamida 6 oy o'tgach Pfizer va Moderna koronavirus vaksinalariga qarshi jiddiy kasalligi bo'lmagan odamlarga 3-chi marta emlash zarurligini tasdiqladilar. Immuniteti zaif odamlarga 2-chi emlashdan keyin kamida 28 kundan keyin qayta emlash tavsiya etiladi. Endi emlash tavsiyanomalari tasdiqlash uchun Yevropa komissiyasiga so'ngra a'zo 27 mamlakatning sog'liqni saqlash organlariga yuboriladi. Qiziq shundaki, ba'zi mamlakatlarda revaksinatsiya allaqachon boshlangan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rahbari boy mamlakatlarni bu yil kuchaytiruvchi dozalarni ishlatmaslikka chaqirib, emlash zarurligini tasdiqlovchi ilmiy dalillar yo'qligini aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, COVID-19 vaksinalari ko'pchilik hali ham birinchi emlanishlarni olmagan kambag'al mamlakatlarga yuborilishi kerak. Pandemiya boshlanganidan beri dunyo bo'yicha 4.800.375 kishi COVID-19 qurboniga aylandi. Liviyada yirik operatsiya doirasida 5000'dan ortiq muhojir hibsga olindi. Bu haqda Norvegiya soqchilar kengashi xabar bermoqda. Shu bilan birga Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra bir muhojir o'qqa tutilgan, yana 15 kishi jarohatlangan. Shanba kuni Liviya rasmiylari 4000 mahbus haqida xabar berishdi. Ularning so'zlariga ko'ra, bu giyohvand moddalar savdogarlari va noqonuniy migratsiya tashkilotchilariga qarshi operatsiya bo'lgan. Aleksandra Sayevning so'zlariga ko'ra, bu so'nggi yillardagi Liviyadagi muhojirlarga qarshi o'tkazilgan eng yirik operatsiya. Biz hibsga olishlarni birinchi marta ko'rmayapmiz. Bunday voqea kichikroq miqyosda oxirgi oylarda ham sodir bo'lgan. O'tgan yili Liviya tergov hibsxonalarida saqlanganlar soni 5000 ga yetdi. Shuning uchun bunday harakatlar yangilik emas, dedi u. Nodavlat tashkilotlar inson huquqlari buzilishini da'vo qilib, g'arb davlatlarini vaziyatga aralashishga chaqirmoqda. Minglab muhojirlar Liviyada noqonuniy yashab, Yevropaga sayohat qilish imkoniyatini kutishmoqda. Qamoqqa olinganlarni odatda mamlakat ma'muriyati tergov izolyatorlariga tayinlaydi. So'ngra ularning ko'plari o'z vataniga qaytarilishi mumkin. Avgust oyida Afg'onistonda toliblar hokimiyatni qo'lga kiritgandan so'ng 12 yoshdan oshgan qizlar maktabga qo'yilmadi. O'rta ta'lim endi faqat 13 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan erkak talabalarga tegishli. Ayol o'qituvchilar ham erkaklar sinfiga kirmaydi. Kobuldagi bu ta'lim muassasasi faqat Shvetsariyadagi afg'on jamiyati tomonidan moliyalashtiriladi. O'qituvchi Reshat Attay Taliban yaqinda jinsga asoslangan ta'limdan voz kechishga ishonmaydi. Bu juda yomon signal. Jamiyatning yarmi shunchaki yo'q qilindi, deydi u. Jamila Yunus Jenevada yashaydi. U Kobuldagi maktabni moliyalashtirganlaridan biri. 12 yoshdan oshgan qizlar uyda o'qishga majbur, deydi u. Har kuni direktorga qo'ng'iroq qilib, qachon darsga qaytishlarini so'rashadi, lekin u yelka qisadi. Bosh direktor Yasamin Attay ibodatxonaga aylangan kompyuter laboratoriyasini namoyish etdi. Taliban allaqachon 2 marta maktabni tekshirishga uringan. Men uchun ularning maktabga har tashrifi katta stress. Men ulardan qo'rqaman, deydi direktor. Maktabdan chiqarib yuborilgan o'quvchilarning uylariga maktab direktori va o'qituvchining o'zi tashrif buyurishadi. 15 yoshli Brayna o'z sinfining eng zo'rlaridan biri edi. Endi uning yolg'iz o'zi o'qishdan boshqa chorasi yo'q. Maktab formasini ko'rsatib, Brayna ko'z yoshlarini tiyolmaydi. 2 oy o'tdi, men o'zimni qafasdagidek his qilyapman.
Men hatta ayollarning jamiyatda o'rni yo'qligini, qizlar hech qachon maktabga bora olmasligini tasavvur ham qila olmayman deb yig'laydi qiz. Texas gubernatori Amerika shtati hududiga noqonuniy muhojirlar oqimi munosabati bilan hukumatni favqulodda holat e'lon qilishga chaqirdi. Washington esa bir hafta ichida 12 minggacha odamni mamlakatdan chiqarib yuborishga va'da berdi. Migratsiya inqirozi Amerikaning yangi ma'muriyatining yengillashib natijasida yuz berdi. Qochqinlar AQShga Meksikadan, asosan Gaitidan kelganlar hisoblanadi. Facebook, Instagram va WhatsApp'ning ishdan chiqishi deyarli butunlay bartaraf qilindi va ishlab chiqaruvchilarning fikriga ko'ra foydalanuvchi ma'lumotlarning o'chib ketishiga yo'l qo'yilmadi. Biroq bu voqea Facebook aksiyalarining keskin pasayishiga olib keldi. Uning asoschisi Mark Zuckerberg bir kunda taxminan 6-7 milliard dollar yo'qotdi va dunyoning eng boy odamlari reytingida 4-chi o'rindan 6-chi o'ringa tushib ketdi. Foydalanuvchilarning noroziligida chegara yo'q edi. Men Instagram'ni yaxshi ko'raman. Bu men tez-tez ishlatadigan dastur, ayniqsa ishim uchun. Men har doim o'zimni ilovada topaman. Uning ishlamay qolishi juda dahshatli deydi bu qiz. Bugun mening eng yaxshi do'stlarimdan biri uning xabarlariga qaramaganim uchun meni haqorat qildi. Men esa buni o'zimga olmadim. Chunki platformalar ishlamayotgan edi deb shikoyat qiladi ayol. Halokat Facebook uchun qiyin paytda, ya'ni Senat majlisi boshlanishidan bir necha soat oldin sodir bo'lgan. Ma'lumot uchun kompaniya o'z mahsulotlari bilan o'smirlarni psixologik muammolarga olib kelganlikda ayblanmoqda.